Bugün 17 iyul, 2 gün oldun. Birinchi o'g'itni bergandik Ildizidan kuzgi pomidorimizga. O'sha o'g'itda 13-40-13 va kalsiy nitrat qo'shgandik. Asosan 2 ta o'g'it edi. Bugun esa magniy sulfat qo'shyapmiz. Ya'ni 1 tonnaga 1 kilo hisobida magniy sulfat. Aslida biz bu safar pomidorimizni mana shu nima bo'yicha tartib bo'yicha oziqlantirmoqchimiz. Bizi pomidorimiz hozir birinchi shona chiqarish o'sha davrga to'g'ri kelyapti. Biz endi magniy sulfat bilan 13-40-13 ni bittada berish kerak degandek qilingandi. Bu yerda dozasi ko'p bo'lgan uchun, ya'ni tonnasiga 1-2 kilo bo'lganligi uchun biz uni bittada bermadik-da, orasida 2 kun farq bilan beraylik dedik. Shu tartibga asosan oziqlantirish qanchalik ish berishini bu yil sinab ko'ramiz. Faqirda magniy sulfatni yetib olamiz. Quyyapmiz, yetib olib. İşte misal eriş kıyırı olarak hemen anlaka iken ya bizi de uzakın o otuşur makamını bilmedim. Plus sal eriş vakti oluyor. Biz özümüzden koşumca kılıp 2 litre gumi hem koşuvar yapmaz. Ah, bosa bosandık. Oldu. Şu iki de oğutumuzu saldık. Yani magni sulfat ile gumini dişe saldık. Magniy sulfatni yirtayotganimizda ozgina anaqa birikta toshlar qoldi, ko'p emas. 100 gram atrofida, 70 gram menchi. Qolgani yaxshi edi. O'tgan safargi sug'orishdan keyin endi filtrni ochib, bu safar sug'orishimiz uchun mana filtrni chayib yuborishimiz kerak, sababi ko'rdingizmi? Har xil nimalar qurumlar yig'ilgan. Bularni hozir yuboramiz. Ayib, yuboramiz. Filtrimizni yuvib oldik. Mana toza bo'lib qoldi. Endi ichiga solamiz. Hoppa, ishini. Bo'ldi. Ichiga soldik, burab qopqog'ini yopdik. Endi ishlatishga tayyor filtrimiz. Har doimgidek, birinchi toza suv bilan tizimga suv haydab olamiz. Yo'dan. Keyin esa o'g'itli suvni ulaymiz. Biz mana 15 daqiqalar toza suv oqizdik. Hozir borib o'g'itli suvni uladim tizimga. Bo'ldi endi. Hozir endi o'g'itli suv oqadi. Ertalab ariqdan ham suv berganmiz. Shuning uchun buni hozircha bunaqa bo'ktirib sug'olmaymiz. Shu o'g'itli suv oqib bo'lgandan keyin balki yana izidan nari borsa 15 daqiqa toza suv oqizamiz. Shu bilan bo'ldi. Ya'ni asosiy maqsad suvga to'ydirish emas, o'g'itli suvni berish. Chunki ertalab ariqdan suv yugurtirilgan. Aytgancha men bu suvga to'ymayotgan ma'lum bir qator tomchilatish tizimidan keyin sal tagi zaxila boshlagandek bo'ldi. O'tgan safar ham tomchilatish tizimi orqali quyganimizda asosiy shu namni shu yerdan oldi. Hozir endi mana qo'shimcha bo'ladi. Ko'ramiz. Menimcha bundan keyin yaxshi o'zgarish kerak. Qarang, ancha ortda qolib ketganda mayda bo'lib qolgan. Nariyalar yirik, yaxshi. Derler biraz kısılıp koyan idi.